yaxshiman. Rahmat. Qayerdansiz aka? Ismingiz nima? Ismim Qudrat. Buxorodanman. Qudrat aka, Buxoroda qayerdansiz? Buxoroni Vobkent rayonidan. Qaysi rayoni? Vobkent rayon. Vobkent rayoni. Yoshingiz nechida aka? Nechinchi yilsiz? 56 yoshdasiz. Hozir qayerdasiz aka? Nima ishlar bilan bandsiz? Hozir Moskvagaman. Nima ish qilasiz aka Moskvada? Remont kvartira. Remont kvartira. Ismingiz nima dedingiz? Ismim Qudrat. Qudrat aka. Bizi kanalni qanchadan beri kuzatasiz aka, aka kanalni? Kanallarimizni 2 yil, 2 yarim yilchalar bo'lgan bo'lsa kerak. Anchadan beri eski obuna. Captiva qo'yilgan paytlardan beri o'ynab kelamanda. 3 yil bo'pti aka. 3 yil bo'pti. Qoy, lekin. Bu safar kelganingizga qancha bo'ldi aka Rossiyaga? Kelganimga 1 oydan o'tdi. Yaqinda kelibsiz-da? Yaqinda. Nimani maqsad qo'yib keldiz? Endi yosh ham kichkina emas, 56 ga kirdingiz. Nima edi endi aka? Nimaga yetmayapti bu safar endi? Uy olish. Farzandlardan nechta aka? Xudoga shukr, 2ta. 2ta farzand bor. Gap yo'q aka. 55-chi turimizga nechta bilet oldingiz, Qudrat aka? 3ta bilet olganman. 3ta oldingiz. 3ta. Tavakkalni katta qilibsiz lekin. Nechchi bilet raqamlaringizni ayting chiqani? 33, 22, 37, 45. O'yinni kuzatmayapsizmi? Yo'q, o'yinni kuzatdim o'zim. Hozir ishni tugatib, ovqat qo'ygandim. Qo'yilganida ovqat borib ovqatga tayyormasin deb ovqat ayatib turgandim. Ha, tushunarli. 11:60 sizni biletingizmi aka shu? Malika. Aka shunchadan beri o'ynayapsiz ekan, biror narsa yutganmisiz? Mana 3 yildan beri o'ynayapsiz. Men Andijonlik, siz Buxorolik. To'g'risi, ana oxirgi qirq sakkizinchi turdan keyinmi postoyanno sovg'a bilan chiqib keldi. Keyin как раз o'sha arama uyiga ketib borib keldim. Sherga aytdim. Ha. Zayesbishchini uyiga borib keldim. Kelgandan keyin yana ana bu 5000 so'mlik uyni 5000likka qo'yganlaringizga bitta oldim. Keyin bittasini propiskat qildimdan keyin bunisidan 3ta oldim. Qoy. Aka, tabriklayman. Bo'lmasa 3 yildan beri o'ynab kelyapsiz ekan, sovg'ani kattasini beramiz. 50000 dollar sizga nasib qildi aka. Tabrik. Rahmat, rahmat. Baraka topinglar. 50000 dollar aka. 5 pachka bo'ladi, 500 dona bo'ladi. Hayajondan gapam esdan chiqib qoldi. Ha, 50000 ham katta pulda aka. Aka, ishonch bormidi? Men savol beray sizga bo'lmasa. Ishonch bormidi o'z o'yinga? Ishonch bor edi, ha. Ishonch bor edi o'yinga. Kutganmidingiz bugun aka katta sovg'a chiqib qoladi mana? 3ta bilet olibsiz. Qani, Xudoga tavakkal qilib bilet oldik-a? Qaytasizmi endi aka? Endi qaytamiz, ha. Gap yo'q aka. Iloyim, har bir inson sizga o'xshab uy olish niyatida yurgan ukalar. Siz hozir men tushunyapman, balki boshqalar tushunmasligi. 50000 dollar aka, yutib olsa keyin o'zlari sizni o'rningizga qo'yib ko'radi o'zlarini aka. Ungacha qiyin. Sizdan o'tayotgan hozir taassurotlar aka. So'ramang. Shu yoshingizga kirguningizcha nima qiyinchilik ko'rgan bo'lsangiz, hammasi ko'zingizdan oldin o'tadi-da hozir.
Albatta aka. Yaxshi niyatlar bildiring aka, yoshingiz katta odam ekansiz. Nima deb o'zingiz hamma bu narsalarga rahmat. Uyin haqiqiy uyin, uy nasillar, yitarlar. Ana uyna kilomuzdan abuzam, ana o'targan pullarga rozi bo'lsinlar. Nima deymisan? Yap yo aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xolasa siz uyga ketadigan bo'lsangiz, bemalol uyga boravering aka. Andijondan Xudo xolasa 5 bachkani tayyorlab qo'yadi aytaman. Olasiz Xudo xolasa. Nasib qayni men hozir menimcha 1 oy 1 yarim oycha ketaman kerak. Endi kvartira olingan, kvartiram topshirmasam keta olmayman. Kvartiraning boshida yarim ishini qilgan bo'ldim. Bo'ldi, ungacha pulingizni yeb ichib o'ynab turamiz aka. Mayli aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, mayli sog' bo'ling, aka, mayli. Yap yo. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz aziz obunachilar. Sizlar bilan men Abdurasul Akuka Rozg'ish kanalining admini bo'laman. Akalar, 3 yildan beri faoliyatimiz olib boryapmiz va 2000 ga yaqin mashinalarni o'z egalariga topshirdik va 500 ga yaqin katta pulli sovg'alarni o'z egalariga topshirdik. Buni eshitgan, ko'rgan, musofirda yurgan akukalarimiz, opa-singillarimiz o'yinda ishtirok etishni xohlashadi. Afsuski, bilmasdan, tushunmasdan biz nomimizdan ochilgan boshqa soxta kanallarga aldanib qolishyapti. Shuning uchun iltimos qilaman, shu videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ring va diqqatli bilan eshitinglar akalar. Qani bo'lmasa boshladik. Shu ko'rib turgan videoingiz bizi original YouTube kanalimiz. Aka-uka kanali. Hozirroq podpisatsiya degan yerini bosasiz va qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Biz YouTube'ga finalimizni va topshirayotgan sovg'alarimizni videolarini joylab boramiz. Siz har doim kuzatib borishingiz shart bo'ladi. Va har bitta qo'yilayotgan videolarni kommentariyasiga tushing. Mana hoziroq kommentariyasiga tushing. Birinchi kommentariyani o'zim Aka-uka Telegram kanali deb turib, silka qoldirganman. Ustiga bosasiz va obuna bo'lasiz. O'sha bizi original Telegram kanalimiz. Biz startni faqatgina Telegram kanaldan beramiz. Endi Aka-uka deb Telegramdan kirib olib istaydigan bo'lsangiz, o'nlab kanallar chiqib keladi, qaysi bir originalligini bilmay qolasiz. Hozirgi paytda bizi Telegram kanalimizda 110 mingga yaqin uje obunachi bo'ldi. Shuning uchun boshqa kanallarga aldanib qolmaslik uchun hoziroq shu videoda kommentariyasidagi original Telegram kanalga obuna bo'lishingiz shart. Va obuna bo'lganingizdan keyin men qo'yayotgan videolarni, men qo'yayotgan sarlohalarni, yozma ravishda matnlarni har bittasini diqqatli bilan o'qib borasiz va 100% ishonch bo'lgan, ya'ni 100% sizga ishonch bo'lgandan keyin, shu bizi kanalligimizga amin bo'lganingizdan keyingina o'yinda ishtirok eting. Iltimos qilaman. Sizlarga yana bir yo'li, qaranglar, Telegram kanalda originalini yana bir yo'li topishda osonroq yo'li, yozinglar, bitta nomer aytaman. +7 995 715 0058. Bu bizi WhatsApp nomerimiz. Qaytadan aytayapman. +7 995 715 0058. Shu nomerni saqlab qoling, WhatsApp chiqadi. WhatsAppdan bir og'iz salom deb yozib qo'ying va kuting. Bir yarim soat ichida sizga Aka-uka kanaliga xush kelibsiz, Telegram kanalimizga obuna bo'ling degan matn keladi. Silka. O'sha yerda bizning Telegram kanalimizda silkasi bor. Xuddi shu yozuvlar va Telegram kanal silkasi. Ustiga bosib obuna bo'lib qo'ying va kuzatib boring akalar. Buni uje qiyinchilik joyi yo'q akalar. Bizda bilasizlar, o'yinga start faqatgina Telegramdan beramiz va uzog'i bilan 1 soat, 2 soatda biletlar tugab qoladi. Asabiylashib, kayfiyatni buzish kerak yo'q. Siz bu o'yinga ulgurmadingizmi? Значит, keyingi o'yinga bemalol ulgurasizlar. Iltimos akalar, hoziroq o'tib Telegram kanaliga obuna bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Abdurasul bo'ldi akalar. Videolarni kuzatishda davom etinglar.